Bismillahirrahmanirrahim. Nabi sallallahu aleyhi ve sellem'den quyidagi hadisni Umar radhiyallohu anhu rivoyat qiladi. Kunlardan birida dedim Umar ibn al-Xattob Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni o'tirar ekanmiz. Soch-soqoli qop-qora, kiyimlari oppoq, ustida bir safar alomati ko'rinmaydigan, lekin hech qaysimiz tanimaydigan bir kishi kirib keldi-da, to'g'ri Nabi sollallohu alayhi vasallamning oldiga o'tirib, tizzalariga tegizib o'tirdi-da, qo'llarini tizzalariga qo'yib, "Ey Muhammad, menga islom haqida, iymon haqida xabar bering", dedi. Nabi sollallohu alayhi vasallam bularga javob berar ekan, iymon haqida so'ralgan savolga "Antu umina billahi va malaikatihi va kutubihi va rusulihi val yawmil axir va tu'mina bil qadari khayrihi va sharrihi" dedilar. Mana shu mashhur qissada Jibril alayhissalom mana shu notanish kishi suratida keldi-da va musulmonlarga o'zlarining dinida, islomda bilishlik kerak bo'lgan eng zarur narsalarni qisqa-qisqa savollar bilan so'rab ta'lim berib ketdi. Nabi sallallohu alayhi vasallam bu Jibrilning savollariga, ya'ni notanish kishi suratda kelgan Jibrilning savollariga javob berib bo'lib, Jibril turib chiqib ketganidan keyin, "Ey Umar", dedilar Nabi sallallohu alayhi vasallam, "Atadri manis sa'il?" So'rovchi kim ekanligini bilasizmi?" dedi. Umar ibn Xattob, "Alloh va Rasuli biluvchiroq", dedi. "Bu Jibril edi", dedi. "Sizlarga diniylardan ta'lim bergani keldi", dedi. Mana shu so'ralgan savollarning ichida iymon haqida so'raganda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ana shu hammamiz bilgan "Amantu billahi va malaikatihi" kalimasini tushuntirib berdi. Mana shu aytilgan Allohga, farishtalarga, kitoblarga, payg'ambarlarga va qiyomat kuniga iymon keltirmagan odam iymoni to'liq bo'lmaydi. Ya'ni Allohni bor desa, farishtalarni bor desa-yu, payg'ambarlarga gumonim bor desa kofir bo'ladi odam. Hammasiga iymon keltirsa-yu, farishtalarga iymon keltirmayman, ishonmayman desa kofir bo'ladi u. Xuddi shuningdek oxiratga, qayta tirilishga, hisob kitobga iymon keltirmagan odam ham kofir bo'ladi. Bu darslarimiz iymonning eng asosiy rukuni bo'lgan oxiratga bo'lgan iymonimizni siz bilan bizga ta'lim beradi. Oxiratga bo'lgan iymon nima uchun o'rganamiz? Bu oxiratga bo'lgan iymonni ilmini o'rganishlik bu ko'ngilxushlik yoki bekorchilikdan qilinadigan ish emas. Dinimizni vojib deb bilgan ishlaridan. Juz'iy masala ham emas. Dinimizning asosidan hisoblanadi. Anbiyolarning manhaji. Alloh taolo Qur'onda o'nlagan balki yuzlagan oyatlarda "Yu'minuna billahi va yawmil axir" Allohga iymon keltirishadi, oxiratga iymon keltiradi. Allohga iymon keltiradi, oxiratga iymon keltiradi deydi. Ya'ni Allohga iymon keltirgandan keyingi birinchi talab qilinayotgan narsa oxiratga bo'lgan iymon. Din, dunyo ishlarining barchasi kishini mana shu oxiratga bo'lgan iymoniga borib taqaladi. Mo'min kishini gunoh qilishlikdan nima to'sadi? Agar odamlardan xijolatchilikdan gunoh qilmayotgan bo'lsa, hech kim ko'rmayotgan joyda gunohni qilaverish kerak. Agar odamlardan sharmanda bo'lib qolishidan qo'rqib, ba'zi gunohlarni qilmayotgan bo'lsa, hech kim ko'rmagan joyda qilishi mumkin. Lekin mo'min odam hech kim ko'rmayotgan joyda nimadan qo'rqib, nimadan hayo qilib gunohlardan tiyiladi? Ertaga Alloh taoloning oldida hisob kitob qilinishligi, Alloh taoloning oldida turishligidan, oxirat ilmidan xabardorligi uni juda ko'p narsalardan, gunohlardan o'zini tiyishga sabab bo'ladi. Shuning uchun mana aytamiz, Ramazonchilar deymiz yoki juma oylari deyapmiz namozxonlarda. Juma kuni namozga chiqmasa, odamlar bilib qoladi deb xijolat bo'lib chiqar. Yoki Ramazonda masjidga chiqmasa, uyat bo'lar deb chiqar. Lekin uyda nima ish qilishligini o'zi biladi. Oxiratga aniq iymoni bor odam, odamlarda orasida qanday gunohdan ehtiyot bo'lsa, yolg'iz bo'lgan holda ham mana shuni gunohdan tiyiladi. Shayton alayhillani odamlarni adashtirishlik uchun jahannamga ravona bo'lishiga harakat qilib aytardiki, "Habu sizlarni o'lgandan keyin tirilasizlar", deyaptimi? Hayhata hayhata lima tu'adun. Habu sizlar va'da qilayotgan narsa hali ho dedi. Mana shu hayotdan boshqa hayotimiz yo'q. Yashashimiz ham, yeyishimiz ham, o'lishimiz ham shu dunyoda bo'ladi. Bizni faqat vaqt o'ldiradi, qayta tirilishlik yo'q dedi. Mana shu shaytonning shu da'vatiga iymon keltirib, da'vatiga ishonganlar, oxiratdan umidi bo'lmaganlar bir marta yashaymiz hayotda. Xohlaganimiz yashashimiz kerak deydi. Lekin aksincha Alloh subhanahu va taoloning oyatlariga iymon keltirgan kishilar esa bu dunyo oxiratning ekinzori deb qaraydi. Bu dunyo ekinzor deb qaraydi, mavsum deb qaraydi. Ishlashing vaqti deydi. Mevalarni uzishlik daryoda bo'ladi deb aytadi. Demak, oxiratga bo'lgan iymon dinimizni siz bilan bizdan talab qilgan, vojib bo'lgan amallaridan. Oxiratga bo'lgan iymon haqida
Hamda onu chuqur o'rganishlik Alloh taolaning adolatiga bo'lgan iymonimizni ziyoda qiladi. Bugun inshaalloh mana shu oxiratga taalluqli bo'lgan ilmni o'rganishlikni, qiyomatning katta kichik alomatlarini o'rganishlikning fazli haqida bo'ladi bugun suhbatimiz. Dunyoda inson zulm ko'rsa, haqini oldirib qo'ysa, uni shu zulm qilgan odamni borib o'ldirib yuborishlikdan, uyiga o't qo'yib yuborishlikdan nima to'sadi? Bu hayotning ikkinchi qismi bor. Bu vaqtinchalik hayot, oxiratga borganda Alloh taolo meni haqqimni olib beradi degan oxiratga bo'lgan iymoni Alloh taoloning adolatiga bo'lgan iymonni ziyoda qiladi. Hamda sabr qilishlikka chaqiradi. Ko'rmaysizmi, biror-biroga zulm qilyapti. Butun xalqlarning ustidan boshqa bir mamlakatlar hukmronlik qilyapti. Xohlagan siyosatini yurgizyapti. Buni ko'rgan paytingizda hali oxirat bor degan iymoningiz taskin bermaydimi? Alloh taolo aytadi Qur'oni Karimda. Fotir surasi 18-ci oyatda. Qiyomat kunida hech bir ko'targuvchi, ya'ni gunohkor jon o'ziga jonni yukini, ya'ni gunohni ko'tarmas. Agar og'ir gunoh egasi bo'lgan jon birovni o'z yuki gunohini, ya'ni gunohini bir qismini ko'tarishga chorlansa, garchi chorlanguvchi yaqin qarindoshi bo'lsa-da, u gunohdan biror narsani ko'tara olmas. Ya'ni u kunda har kim o'z amali bilan mashg'ul bo'lib, ota-bolaga aka-ukiga qarashga imkon topmas. Ya'ni qiyomat kunida har bitta gunoh egasi o'zini gunohiga javob beradi. Ana shu zulm qilayotganlar yana o'zgalarni qilgan yaxshi amallardan unga foyda yetmas. Otangiz kim bo'lishidan qat'iy nazar, akangiz kim bo'lishidan qat'iy nazar, bolangiz kim bo'lishidan qat'iy nazar, boshqalarning gunohi sizga yuklatilmagandek, boshqalarning savobidan zarracha sizga asqatilmaydi. Uning qilgan sa'y harakati esa yaqinda qiyomat kunida ko'rinur. So'ngra u o'sha sa'y harakati uchun to'la to'kis jazo mukofot olur. Mukammal adolat, nuqsonsiz adolat, nuqsonsiz komil jazo. Dunyoda qilingan gunohlarning jazosi tanish bilishlik bilan, otasini hurmatidan, qaynatasini hurmatidan, ulfatini hurmatidan jazodan o'tib ketib qolinyapti. Puli bilan, tanish bilishligi bilan jazosini olmasdan zulm qilgan aksincha yana haqdor bo'lib ketyapti. Lekin qiyomat kuniga borganda har bitta odam shubhasiz o'ziga loyiq jazoni olishiga iymon keltirgan kishi Alloh taoloning adolatiga bir iymoni ziyoda bo'ladi. Oxirat ilmini o'rganishlik, oxiratga iymon hamda uni chuqur o'rganishlik siz bilan bizni mas'uliyatni his qilishlikka undaydi. Ya'ni har bitta odam Alloh taoloning huzurida va kulluhum atihi yawmal qiyamati farda deydi. Qiyomat kunida Alloh taoloning oldida har bitta banda Allohning oldida yolg'iz turib javob beradi. Yolg'iz turib. Va kafa bi nafsika yawma hasiba deydi Alloh taolo. Alloh taolo bandani o'zini ro'parasiga olib keladi. O'rtasida na tarjimon, na o'rtachi vositachi bo'ladi. Hech kim bo'lmaydi u paytda. Telefoni ham bo'lmaydi, akasi ham bo'lmaydi, yolg'iz turadi. Oxiratga iymon keltirgan kishi Alloh taoloning oldida yolg'iz o'zi turib javob berishini his qiladi va mana shunga tayyorligini ko'radi. Yawma yafirrul mar'u min akhi va ummihi va abi va sohibatihi va bani likulli imri minhum yawma idin sha'nu yughni. Birodarlar, qiyomat kunida hech kim hech kimga asqatmaydi. U kunda kishi o'z og'a-inisidan ham, onasi va otasidan ham, xotini va bola-chaqasidan ham qochur. Nima sababdan? Chunki u kunda har bir kishi uchun o'ziga yetarli tashvish bo'lar. Boshqa oyatlarda keladi. Dunyoda insonga eng yaqin bo'lgan odam kim? Otasi, onasi, xotin bolasi, aka ukasi. Mana shu eng yaqin bo'lgan kishilarini Alloh taolo qiyomat kunida banda ketishligini aytadi. Bu kami yetmagandek, ularni o'zi do'zaxdan qutulib qolishligi uchun jahannamga ularni irg'itib fido qilib yuborishlikni xohlaydi. Yaxshi ko'rib xizmat qilgan otangiz, yaxshi ko'rib boqib katta qilgan bolangizni o'zingiz do'zaxdan qutulib qolishligi uchun jahannamga ularni uloqtirgan, meni uloqtirmagan Parvardigor deydi. Chunki har bitta kishini qiyomat kunida o'ylantirgan o'zini tashvishi, g'ami bo'ladi. Qaysi qabiladanligi, qaysi urug'dan, qaysi oiladan, kimni zurriyot ekanligiga zarracha parvo qilinmaydi. Alloh taolo aytadi, kim hidoyat yo'liga buyursa, bas o'zi uchun yurar. Kim hidoyat yo'lidan ozsa, u ham o'z ziyoniga ozur. Hech bir ko'targuvchi jon o'zga jonning yukini hariz ko'tarmas. Yana qaytarib o'tamiz. Har bitta odam o'zini qilgan gunohiga o'zi javob beradi. Agar bir kishi balog'atga yetgan bo'lsa, mas'uliyat uning yelkasida bo'ladi. Otasi javob bera olmaydi.
Otası cevap görmedi. Balağat gitti mi? Bomda tokmadı mı? Özü cevap verdi. Ota anasını, hürmetini cevap koymadı mı? Özü cevap verdi. Burada hakkını yedi mi? Özü cevap verdi. Mas'uliyetini sıkıldırdı ahiretke bugün iman. Allah Teala aytadı, ey iman keltirgenler, sizler özleringizni ve ahli ailelerinizni otini adamlar ve taşlar bo'lgan dozaktan saklayınız ki, o dozak üstüde kattık dil, kattık kol, Allah'ın buyruğuna sözsüz itaat kıladığı farişteler boladı. Falancının oğlu ben, falancının ciyanı ben, degen sözlerimiz dünyada asgat ekenliğini köremiz bazıda. Lekin kıyamet, Allah Teala'nın ilahi mahkemesi şunu diyecek ki, yalgız özüz cevap veresiz özü kıyan işizge. Kim buluşizden katli nazar? Otamız kim buluşundan katli nazar? Nabi sallallahu aleyhi ve sellem ki Allah Teala, فَاَنْذِرْ اَش۪يرَتَكَ الْاَقْرَب۪ينَ yakın karındaşlarınızı cehennemden ayaklandırın degen ayetin nazıl kıyana da bütün özünü uruğunu yığdı. Yığıp durup, ey Kâb-ı İbni Lu'ay ailesi, özünüzü Allah'dan kutkarayım. Ey Banu Murra İbni Kâb ailesi, özünüzü cehennem Allah'dan kutkarayım. Ey Banu Haşim ailesi, özünüzü cehennem otudan kutkarayım. Ey Banu Abdülmuttalib ailesi, özünüzü cehennem kutkarayım. Ey Fatime binti Muhammed, özünüzü cehennem otudan kutkarayın. Zira men sizlerge hükümde branlar sakılışı ki kadir bulmayayım ben. Kimi atası Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çelik? Hiç kim ben. Allah Teala'ya en mahbub bugün bende. Avvali ve ahriyin bendelerinin en afzalı bugün Muhammed aleyhisselam özünü yakşı görgen, en yakşı görgen kızıge. Yeryüzündeki mükemmel bugün tüt de hayalinin bittesi. Fatime anamızı getirdi ki kıyamet günü de men hiç nesi kibir almayayım ben. Özünüzü yarım da hurma donası bilan bulsayam cehennemden saklı olayım dedi. Dünyada buladı bunu hakeplarımız. Lekin kıyamet günü de insan özüge fakat özü cevap verdi. Bazılar açışı mümkün. Bu deyin bu ahiret faydası. Ahiret ilmiden havardar bulsak şu masuliyet bularken, cevap yerliği bularken. Şimdi kıyamette katta kişi alamadığı örgen şimdi mekereye bağlıydı. Oho halim ki uzak. Bola olsun ki bir gel bular. Onu onunla talim çüşüp gitti, talimde kötermeyimiz mi? Ümmet kolabı öp gitti, uyuatmayımız mı? İktisat çüşüp gitti, bugünkü zahir işlerle şugulanıp, ne demek ki bu ikinci dereceli nasıla bulan ümmette şalgatasıyla, dediğin adam bu kolada. Onlar cevap şu ki, avalan var ahiret ilmi, ahiretke talukli, kıyamette katta kişi alamadılarını örgenişlik, bizi ihtiyarımızda genersemez. Dinimizi asla, dinimizi talep eden vacib ilimlerden. Bana katta kişi alamadılar örgenişlik, ben maksat. Mana Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam oxir zamon alomatlari haqida aytgan hadislarini kichiklari ko'pchiligi bu bo'ldi. Mana shu payg'ambarimiz bo'ladi deb aytgan hadislarini bo'lganligi, payg'ambarimiz rost aytganligini isbotini ko'rganimizda, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam boshqa so'zlarini rost ekanligiga qalbimiz yana taskin topmaydimi? Ha, to'g'ri, biz payg'ambarimizning so'zini, biz isbotini istamasdan iymon keltiraveramiz. Lekin Ibrohim alayhissalomdagi zot Allah Teala'ya Rabbi arini keyfe tuhil mauta. İbrahim halilloh, yakka o'zi ummat bo'lgan İbrahim Allah'dan so'rayapti ki, Parvardigor, o'liklarni qana qildi tiriltirasan. Allah so'radi, avalam tu'min. Ishonmaysanmi dedi. İbrahim iymonli, lekin qalbi bala valakin la tatma inna qalbi. Qalbim taskin topish uchun deganda Alloh Taolo 4 ta qushni chopib maydalada buyurdi. Ya'ni İbrahim Aleyhisselam imanı yeniyem ziyada buluşuk için Allah Teala'nın möcüzesini görmek için oldu. Huddu şun göğüşe gendik. Peygamber Aleyhisselam'ı etken, ahir zaman alamadığı hakkındaki hadislerini, hayatta bugünlüğünü görsek, hala etkenleri elbette buladı. Yani imanımız ziyada buladı. Eğer ahir zaman alamadığını örgenişlik ikinci dereceli iş olsa, Nebi Sallallahu Aleyhi Vesselam'ı kıyken işe yakalaydık. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem oraya gitken sahabalarga kıyamet alamatlarını. Rasulullah müfassal bayan kıyken. Ve bana şu kıyamet alamatları kıyken de karanlı keçedik yeryüzünü koplayıp geledikken fitneler geledi dedi. Yeryüzünü karanlı koplayıp geledik. Fitne geledi deken de sahabalar neme kalemiz deken de Peygamberimiz oraya gitti. Eğer bu ikinci dereceli narsa bugün de Peygamberimiz bunu sahabalara düşündürgen bula mıydı? Demek katta kişi alamatını örgenişlik elbette siz için vacib bo'lgan amallardan. Mana Mahdi haqida aytilgan ba'zi hadislarga qaraydigan bo'lsak, shunday bir kishilar ham bo'ldiki, Mahdi degan kishini taalluqli bo'lgan bir hadislarni o'zlaridan bo'lgan bir kishiga bir nisbat qilishdi, mana shu odam Mahdi deyishdi.
orqasidan chiqishdi, qilichini ko'tarib urushib to'polon qilishdi. Albatta bu xato edi, chunki Mahdi hali chiqqani yo'q. Xo'p, demak, Mahdiyni hadisini o'rganib turib odamlar ertib ketar ekan deb Mahdi haqidagi hadisni o'qimay qo'yishimiz kerakmi? Yo'q. Kelajakda birorta bir odam o'zini Mahdiyman deb chiqsa, mana shu Mahdi haqida aytilgan hadislar ilmlardan bexabar bo'lgan yoshlar unga ertib ketib adashmasligi uchun ham o'rganishimiz kerak ekan. Insonning tabiatida o'ziga noma'lum bo'lgan, majhul bo'lgan narsani o'rganishlikka bir intilish bor. Bilmagan narsasiga doim inson qiziqib intiladi. Mana kimiya, fizika, geografiya, astronomiya bu fanlarni nima uchun o'rganadi insonlar? O'zlariga notanish bo'lgan, noma'lum bo'lgan ishlarni bildirganligi uchun o'rganadi bu ilmni. Endi inson uchun eng katta majhul, eng katta noaniqlik o'tmish emas, kelajak. Ko'rmaymiz mana shu zamonda olimlari, undan burungilar ham millionlagan pullarni sarflagan kelajakda nima bo'lishini bilishlik uchun. Lekin millionlagan pullarni sarf qilishligi bilan ertaga, indin yoki 5 minutdan keyin nima bo'lishligini hech qachon aytib bera olmagan, aytib bera olmaydi. Endi bizchi? Bizda asl manba Qur'on bor. Bu shunday Qur'onki, oldidan ham, ortidan ham hech qanday yolg'on botil kelmaydi. Va biz aniq bilamiz, Qur'onda aytilgan o'tmish ham haq, Qur'onda aytilgan kelajak ham haq. Mana shunday kelajakni bizga bildiradigan kitob turgan paytda qanday qilib tashlab qo'yamiz? Oxirat va g'ayb haqidagi ilmni o'rganishlik bizga g'aybga bo'lgan iymonimizni ziyoda qiladi. Oxirat va g'ayb haqidagi ilmni o'rganishimiz bizga g'aybga bo'lgan iymonimizni ziyoda qiladi. Kelajakda ba'zi bir ishlar bo'ladi. Ana shularga Nabiy sollallohu alayhi vasallam oxir zamon alomatlarida siz bilan bizga bir ta'lim beradi qanday ish qilishligimizni. Mana masalan, hozirgi kunda odamlar bir mana oyga chiqyapti, Marsga chiqyapti va hokazolar. Ehtimol bu ilmlarga hozir muhtoj emasdirmiz. Lekin kelajakdagi taxminan bir 100 yilmi 200 yildan keyin odamlar muhtoj bo'ladigan ilmlar bor bu kelajak qiyomat alomatlari haqida hadislarda. Nabiy sollallohu alayhi vasallam oldi mana Marsga chiqadigan bo'lsa deb faraz qilaylik, oyga chiqadigan bo'lsa, u yerda namoz o'qishlikka to'g'ri kelsa bu g'arib bo'lmay qoldi. Oyda bir qandaydir koloniyalarda qurib yashashlik bir planlari tuzilyapti katta bir mamlakatlar tomonidan. Shu yerga namozxon odam chiqib qolsa nima qiladi? Ha, avval chiqsin-chi, keyin gaplashamiz degan gap ketmaydi bu yerda. Mana shu hadislarni o'qib o'rganishdan javob topamiz. Nabiy sollallohu alayhi vasallam Dajjal alayhi la'na kelishlik davrida aytadilar. Dajjalni bir kuni sizlarning bir kuningizlarga teng. Yana bir kuni bir haftalarga teng. Yana bir kuni 40 kunlarga teng, yana bir kuni 1 yillarga teng dedi. Ya'ni bir kun Dajjalda bir kuni bo'ladi, bizi bir yilimiz bilan barobar bo'ladi. Shunda sahobalar so'rashyapti. Ya Rasululloh, ana shu uni bir kuni bizi bir yilimizga teng bo'lgan paytda bir kunlik namoz o'qiymizmi? Bir yillikmi deb so'rayapti. Deganda uqduru lahu qodira, ana shunga yarasha o'qiysizlar dedi. Demak, Marsga chiqib yoki Oyga chiqib namoz o'qiydigan odam bo'lsa, o'sha yerda vaqtini sharoitini o'qishiga mana shu hadislarda ta'limot bor. Demak, bu ilmni o'rganishlik siz bilan bizga lozim va lobut bo'ladi. Oxirat va oxir zamon alomatlarini o'rganishlik bizni amal qilishlikka undaydi. Parvardigoringiz tomonidan bo'lguvchi mag'firatga hamda taqvodorlar uchun tayyorlab qo'yilgan ena osmonlari va yer barobarda bo'lgan jannatga shoshilinglar. Ya'ni mana shu oxirat haqida aytilgan so'zlar, hadislarni o'rganishlik insonni savobli amalni qilishlikka shoshiltiradi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Badiru bil a'mali ka qita'il layli min muzlima." Yusbihu ar-rajulu mu'minan va yumsi kafira va yumsi mu'minan va yusbihu kafira yabi'u dinahu bi aradi min ad-dunya. Muslim rivoyati. Hozir bo'lyapti shu narsa. Yer yuzini zulmat qoplab kelgandek ummatni boshiga keladigan fitnalarda kelishligidan burun shoshilib qolinglar amalga. Shunda kunlar keladi, kishi mu'min holda tong ottiradi, kofir bo'lgan holda kech kirgizadi. Mu'min bo'lgan holda kech kirgizadi, kofir bo'lgan holda tong ottiradi. Dinini arzimagan dunyo matohiga almashtiradi dedi. Bo'lmayaptimi shu narsalar? 3-4 so'm chaqa uchun islomdan chiqib murtad bo'lib boshqa dinga kirib ketayotganlik bo'lmayaptimi? Mana shunday narsa ommaviy suratda zulmat yer yuzini qoplab kelganda kegunga qadar savobli amallarni qilib qolinglar deb Rasululloh shoshiltiryapti bizni. Demak, oxir zamon alomatlari, oxirat ilmini o'rganishlik savobli amallarni qilishlikka siz bilan bizni shoshiltiradi. Badiru bil amali saban dedi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Shoshilinglar 7 ta amalni qilishlikda. Hal tantaziruna faqra munsiya?
Her kendi muammanı esten çıkarıp yorazdıken fakir bop kalışı geliyordu kütü yapsalar mı? Yani insan fakir bop kalsa gamı korunu tozuşlu bop kaladı. O nafrozu tutuşluk, Kur'an okuşluk, ders okuşluk çıkıp getirdi. Gamı korun tozuşlu bop kaladı. Avginen mutgiyen, ya ki tuğuyange ketkizadigen boy buluşu geliyordu kütü yapsalar mı? Kelle innel insan alayatığa arra hustağına. İnsanlık olu ki az günde dünya kese tuğuyange ketekeni körmediz mi deydi. Ya ki tuğuyange ketkizi oradigen bay boşuladı kütü yapsalar mı? Avmaradan mufsida. Ya ki hemme yok izin fasad geledirigen kesel boşuladı kütü yapsalar mı? Av haraman mufanlıydı. Ya ki hemme savabı işledi kılıçlıydan tosk boyadigen karlıydı kütü yapsalar mı? Avi deccal şerru gaybir yuntazar. Ya ki deccal çıkışını kütü yapsalar mı? Mana şu nesrada peygamberimiz aytarken şaşırıp kalıylar deydi. Deydi. Yaşlıgımda kıpama yenekem ben deydi. Eğer yaşlıgımda kaytarken de bunu dek kılardım deydi. Eğer pulumu buna bulup hop geçişini oraya yanımda sadakakı var mıyım ben masike deydi. Degen gaplarımız köp. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den soruştu. Ayyü sadakatin adamı acıra. Ya Resulullah. Sadakanı en afzalı kaysıdır soruştu. Dikkat kılaylı kolada dünyası varlarım yoklarım. Anta tasaddaqa ve anta sahihun şahihun takşaul fakr ve ta'manul gina. En afzal sadaka kaysa sen sağlam bugün halinde, bakıl bugün halinde, kambag'al bo'lib qolishdan qo'rqgan holingda, boylikdan umidvor bo'lib turgan paytingda qilgan sadaqating. Ya'ni pul ko'zing rosa muhtoj bo'lib, pul rosa kerak bo'lib turgan paytda, yoshligingda degani. Va la tumhil hatta iza balagatil hulqum fataqulu qulta li fulanin kaza va li fulanin kaza va qad kana li fulan. Endi xulqum mana shu joyga kelib, g'arg'ara kekatgan kelib qolgan paytda palonchiga moncha beringlar. Palonchiga moncha beringlar. Palonchiga moncha o'tkazinglar demagin. Endi bu pul palonchilardiki deydi. Sen o'lsang ham bo'lishib oladi endi ular. Ya'ni Nabiy sollallohu alayhi vasallam sadaqani o'zing muhtoj bo'lib turgan paytda, o'zingga kerak bo'lib, kambag'al bo'lishdan qo'rqib, boy bo'lishga harakat qilib turgan paytingda berganing afzal deydi. Shoshilib qol deydi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam mana shu oxir zamon alomatlarini gapirar ekan, oxirat haqidagi hadislarni aytar ekan, siz bilan bizni amal qilishga undaydi. Tong otmas ehtimol kim uchundir. Alloh solih amallari bilan umrlarimizni ziyoda qilsin. Lekin esimizdan chiqmasin. Oyoq qo'li cho'zilib, o'lim ko'ziga ko'rib qolgandan keyin aytgan istig'fori. Ketar soati yaqin bo'lib, boradigan joy aniq bo'lib qolgan paytda qilgan xayr ihsoni. Ota-onasi o'tib ketgandan keyin orqasidan qiladigan ihsoni bilan tirikligida o'zi muhtoj bo'lib, o'zi shu narsaga bir zarurat sezib turganda qilgan ihsoni hech qachon teng bo'lmaydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yoshlarga xitob qilgandek, katta yoshlarga ham quyidagi odatlardan xitob qiladi. Allah Teala Kur'an'da şunu diye merhamet kıladı. أَوَلَمْ نُعَمِّرْكُمْ مَا يَتَذَكَّرُ ف۪يهِ مَنْ يَتَذَكَّرُ وَجَاءَكُمُ النَّذ۪يرُ Ahir biz sizlerge esletme aladigen kişi esletme algüdek uzun ömür vermedik mi? Sizlerge ahyalantır uçu peygamber hem kirgen edik o. İbn Abbas radıyallahu anh'ın bana şu ayetini şarkıda etedi ki Allah Teala senge ahir 60 yıllık ömrünü vermedi mi demek istediydi. Yani Allah Teala kaysi bir kişiye 60 yıl ömür bergan bo'lsa, Alloh taoloning huzuriga borganda unga hech qanday uzr bo'lmaydi. Nabi sallallohu alayhi vasallam aytadilar: "A'moru ummati bayna 60 va 70." Meni ummatimning yoshi 60 bilan 70 ning o'rtasida deydi. Ya'ni Alloh taolo bir bandani ajalini 60 yilga surgan bo'lsa, demak bu banda endi 60 ga kirgandan keyin 60 yoshga kirguncha ajali kelmagan bo'lsa, demak Alloh taolo u kishiga ogohlantirishlikni muhlatni berdi. Endi dünya ticareti bilan avara bo'lishlik, uy solishlik, tom solishlik, boshqa bir dünya ishlari bilan avara bo'lishlik bu kishi uchun mutlaq to'g'ri bo'lmaydigan ish bo'ladi. A'zarallohu ila imrin akhara ajalahu hatta balaga 60 sana. Nabi sallallohu alayhi vasallam hadislarda shunday marhamat qiladi Imom Buxoriy rivoyati. Mana keyingi oyat. Albatta oxirat haqida aytilgan so'zlar insonning qalbiga qo'rquv vahima soladi. Lekin bu qo'rquv foydali qo'rquv. Bu korku insanını savabli amellerini kılıçlik yöndeydi. Günahlardan tiyişlik yöndeydi. Allah Teala aytadi, o günde kişi öz ağa inisiden hem, anası ve atasından hem, hatını yubala çıkasından hem tanur. Çünkü onlardan her bir kişi için o günde özge yeterli teşviş bulur.
insonga eng yaqin bo'lgan mana shu 5 ta odam bo'ladigan bo'lsa, aka ukasi, ota-onasi, xotin bola-chaqasi bo'ladigan bo'lsa, mana shulardan tonadi. Sabab har bitta kishini o'zini o'ylantiradigan g'ami bo'ladi. Alloh taolo Haj surasida shunday marhamat qiladi. Yawma tarawnaha tadhalu kullu murdi'atin amma arda'at va tad'u kullu zati hamlin hamlaha va taron nasa sukara va ma hum bisukara walakin azaballohi shadid. Uni ko'rar kuningizda emizayotgan onalar emizib turgan bolasini unutar va barcha homilador ayollar o'z homilasini tashlab yuborar. Odamlarni mast alas holda ko'rursiz. Holbuki ular o'zlari mast emaslar, lekin Allohning azobi qattiqdir. Qiyomat dahshati shunday og'irki, bolasini emizayotgan ayol bolasini tashlab yuboradi. Qornida homilasi bor ayollar homilasini tashlab yuboradi. Insonlar go'yoki mast holatga tushib qoladi. Nima sababdan? Bular mast qiluvchi ichimlik ichganligidan mast bo'lgani yo'q. Alloh taoloning azobi qattiqligidan, qo'rquvdan. Axir ko'rmaymizmi? Hayotda mashina yo'lda kesib o'tib ketayotgan odamning orqasidan tormozni qattiq tepib chiyillatib, ustiga signalini ham chop kelgan odam dunyoda o'zidagi ozgina shovqindan vahimaga tushadi-da, aqli uchib oyoq-qo'li qimirlamaydi, mashina urib ketadi. Dunyodagi shovqin insonning aqlini, dunyodagi vahima insonning aqlini olib qo'ygan paytda qiyomatda dahshatini nima uchun aqlini olmasin? Albatta, oxirat haqida aytilgan so'zlarda qo'rquv va aidlar bor. Lekin bu qo'rquv foydali qo'rquv. Insonni savobli amalda qilishlikka buyuradi, yetaylaydi. Xo'p, dunyoda ana shu oxiratda Alloh taoloning oldida turishlikdan bo'lgan qo'rquvning mukofoti nima bo'ladi? Valiman xofa maqoma robbihi jannatan. Parvardigori huzurida turishdan qo'rqqan kishi uchun ikki jannat bordir. İki cennet var kimge? Parvardigorda aldı turuşuydan korkan kişi için. Nabi sallallahu aleyhi ve sellem dediler. Allah da Allah bir benden üstüde iki de korku oynayam, iki de hatır camlıydı yam, camlamıydı. Dünyada korkan adam ahirette Allah'tan hatır cam buladı. Dünyada hatır cam bugün Allah'tan korkmayan adam. Kıyamet günü de Allah'tan korkadı. İnsan dünyada Allah'tan korkmasın. Ahirette hatır cam buluşu için. Eğer dünyada korkmuyduyan olsa, dünyada bir fark buladıyan olsa, Alloh taolaga ro'y bo'lgan kunda albatta uni qo'rquv bosadi. Yosh kattalarimiz o'tirib yoshligini eslashadi. Esingdami? Falon mahalda mana qilib bo'lgan edi. Bir kulishib oladi, bir yig'lashib oladi. Endi jannatiylar jannatga kirganda o'tmish hayotini eslab turib, bir-biri bilan bahs qiladi. Ular bir-birlariga boqishib, bahsda javob qilishib deydilar. Haqiqatan bizlar ilgari hayotda dunyoda ahli oilamiz orasida bo'lgan chog'imizda oxiratda Allohning azobiga duchor bo'lishdan qo'rqar edik. Jannatiylar o'tirishib, eslayapti o'tmish hayotini. Bolachaqamizning ichida o'tirgan paytimizda Allohning azobidan qo'rqar edik. Mana Alloh bizlarga marhamat ko'rgizdi va bizlarni samumdan saqladi. Samum, ya'ni insonlarning badanlarini ilmitishi qilib tashlaydigan jahannamdagi shamol. Dar haqiqat bizlar ilgari hayotda dunyoda u zotga duo iltijo qilar edik. Albatta uning o'zigina marhamatli mehribondir. Dunyoda Allohdan qo'rqgan kishi jannatda o'tirib mana shunday eslaydi o'tmish hayotini. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam quyidagi hadisda marhamat qiladilar. Inni ara ma la taraw attatis sama va haqqalaha antayt ma fihi mawdi arba asabi illa va malakun radiyun jabhatahu sajidan lillahi ta'ala. Men dedi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, sizlar ko'rmayotgan narsani ko'ryapman. Osmon yorilishlikka yaqin bo'ldi. Mana yog'ochni ustiga og'ir yuk qo'ysangiz, sinishlikdan avval qasr qusurdan ovozi chiqadi. Osmon dedi Rasululloh, shunday yorilib ketishlikka yaqin bo'ldi. Nimadan? Alloh taologa sajda qilib peshonasini qo'yib turgan farishtalardan holi osmonda to'rt qarichchalar ham bo'sh joy yo'q dedi. Osmon og'ir bo'lib ketganligidan yorilishlikka yaqin bo'ldi. Ya'ni bu farishtalarning adadi, ularning bir quvvati. Mana shular haqida fikr qilaylik. Lekin mana shunday farishtalar Alloh taologa sajda qilib turadilar. Bu jahannamni manzaralarini tasvirlangan hadislar, qiyomatdagi dahshatlar, jahannam azoblari bizi ba'zida esimizdan chiqib qoladi, doim ham esimizdan chiqib qoladi. Chunki inson degan so'zni o'zi unutuvchi degani. Shu unutib turishligimiz Alloh taoloning bizga bergan mehribonligi. Faraz qiling, ertamandan kechgacha shu qo'rquv ongingizda, aqlingizda tursa, hayotingizda lazzat qoladimi?
Demek ki şu narsani esdan çıkarıp, bazı da gafil bo'lib qolishligimiz Alloh taolaning rahmi kelganligidan. Qiyomat kunida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "La tazulu qadama abdin yawmal qiyamati hatta yus'alan umrihi fi ma afna." Qiyomat qoyim bo'lar ekan. Birodalar, ertaga bo'ladi qiyomat. Indinga bo'ladi qiyomat. Har bitta insonni ruhi jasadidan ajrashligi bilan qiyomat boshlandi. Qiyomat kuni har bitta inson umrini nimaga sarf qilganligi haqida javobgar bo'ladi. Nimaga sarflayapmiz yoshlar umrimizni? Raqs, o'yin kulgi yoki boshqa bir lahu ishlargami? Fi amalihi fi ma fa'al. Qilgan ishlari haqida javob beradi. Nima ish qilding bugun? Nima ish qilding? Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu tiriligida jannatda xabarni eshitgan kishi kechqurun yotib o'zini kechki paytda hisob kitob qilar ekan. Bugun mana-mana ish qildim, savob bo'ldi, mana-mana ish qildim, o'zini hisob kitob muhosaba qilar edi. Va maliki min ayna iktasaba va fima anfaqa. Qiyomat kunida pulni qayerdan topding degan savol bitta savol bo'ladi va qayerga sarflading deb so'raladi. Qayerdan topyapmiz? Tijoratimizda harom narsa yo'qmi? Agar harom narsa yo'q bo'lsa, yolg'on so'zimiz bilan o'sha ishimizni puxta qilmaslik bilan harom qilib qo'ymayapmizmi? Xo'p, halol topdik. Endi qayga sarflayapmiz? Isrofgarchilikka sarflamayapmizmi? Isrofgarchilikka. Ayni bizi xalqimizni boshiga tushib qolgan bu balo musibat. Pulni qayerdan topganingga javob ber bo'lganingdek, qayerga sarflaganingga ham javob ber bo'lasan. Van jismihi fima abla. Jasadini nima bilan baloladi? Nimada ishlatdi? Ibodatgami yoki faqat dunyoni topishlikkami? Ko'pchiligimiz bilgan mana Zalzala surasi. Yawma idin tuhaddisu akhbaraha bi anna robbaka awhalaha. Ana shu kunda yer Parvardigoringiz unga vahiy qilib so'zlashga buyurgani sababli o'z xabarlarini aytur. Yerni xabari nima? Bilasizlarmi dedi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahobalarga. Biz qiyomat kunida haqida gaplashyapmiz. Qiyomatda qo'rquv haqida gaplashyapmiz. Alloh va Rasuluhu a'lam deb javob berishdi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, yerning xabarlari har bir erkak va ayol uning ustida qanday amal qilgan bo'lsa, barchasini Alloh taolo huzurida so'zlab guvohlik berishidir. Yer aytadi, falon banding falon kuni mana gunoh qildi. Falon kuni mana ish qildi. Birodalar, har qancha gunohni bekitib qiling, odamlardan bekitib qiling, biroq ko'rmasin. Qayerda qilasiz uni? Shu yer ustidami yoki yerdan ko'tarilib ketasizmi? Yer guvohlikka o'tadi. Alloh taolo bandasini qilgan bir gunohini yashirib qo'ydimi? Bu farosatini zo'rligidan, gunohni shuna ustachilik bilan qilib qo'yganligidan biroq bilmay qolmadi. Alloh taolo yashirib qo'ydi. Ya'ni muhlat berdi. Tavba qil, qayt bu gunohingdan dedi. Inson tavba qilmaydigan bo'lsa, yer albatta qiyomat kunida insonni ziyoniga hujjat ko'tadi. Mo'min odam bo'ladigan bo'lsa, ikkita joy yig'laydi. Namoz o'qib sajda qilib turadigan joy yig'laydi. Hamda savobli amallari ko'tarilib turadigan osmondan ana shu joy yig'laydi. Lekin kofirlar o'lganda mana shu joylar yig'lamaydi. Shu yer bizning foydamizga yoki ziyonimizga guvohlik ko'tadi. Nabiy sollallohu alayhi vasallamdan aytilinadi: "Va kayfa Abi Said al-Khudriyadan rivoyat qilingan hadisda va kayfa an'am va sohibul qorn qad iltaqama al-qorn wastama idna mata yu'mar." Qorin sur egasi bo'lgan Isrofil surni og'ziga solib Allohning arshi tomonga qarab izinni kutib turibdi. Shuni bilganimdan keyin qanday qilib lazzatlanay hayotda dedi Rasululloh. Shunday vahimalik, shunday bir qo'rqinchlik to'satdan kelib qoladigan qiyomatni xabardor bo'lib qolgandan keyin qanday lazzatlanay dedi. Mayli u qachon sur chalishiga bizga qiziq bo'lmasin, ruhingizni qachon chiqib ketishligini bilmasligingiz o'zi qo'rqinchli ish emasmi? Sahobalarga bu so'z og'ir bo'ldi. Ya Rasululloh, nima qilishimiz kerak deganda qulu hasbunalloh va ni'mal vakil. Hasbunalloh va ni'mal vakil deylar dedi. Oxirat haqida so'z yurar ekan albatta bunda qo'rquv bor. Bu qo'rquv insonni savobli amallarga undaydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Man xofa adlaja va man adlaja balagal manzil." Ala inna sil'atallohi g'oliya, ala inna sil'atallohil janna. Kim qo'rqsa, ertaroq harakat qiladi. Kim ertaroq harakat qilsa, albatta manziliga yetadi.
Biling, albatta Allohning beradigan matosi qimmatdir. Allohning beradigan matosi jannatdir. Birodarlar, savdo qilamiz. Dunyodagi har bir kunimiz savdo bilan, tijorat bilan o'tadi. Lekin Alloh taolo bilan qilgan tijoratda pul bermaydi. Minnatdorchilik emas. Alloh taoloning beradigan matohi jannat. Agar qaysidir savdoda yutishlik kerak bo'lsa, mana shu savdoda yutishlikka harakat qilishlik kerak. Bu aytilgan oyat va hadislar insonni qalbiga qo'rquv solsa, endi quyida shunday oyatlar keladiki, insonni qalbiga umid bag'ishlaydi. Mu'min odamning qalbi qo'rquv va umid o'rtasida bo'ladi. Go'yoki bu bir qushning ikkita qanotiga o'xshaydi. Agar bir insonga tinimsiz va'idlar, azob haqida, jahannam haqidagi hadislar, oyatlar aytilsa, ko'ngli cho'kib ketadi, noumid bo'lib ketadi. Endi faqat Alloh taolaning rahmat haqidagi, umid haqida gapirsangiz, umidga suyanadida takasaltang bo'lib ketadi. Mu'min odamning qalbi Allohning azobidan qo'rquv, Allohning rahmatidan umid bilan o'rtasida turishli kerak. Quyidagi oyatga quloq solamiz. Astagfirullah billah. Qul ya ibadiyallazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innalloha yaghfirudz-dzunuba jami'a innahu huval ghafurur rahim. Hayinda biz yoshimiz bir joy borib qoldi. Shuncha yil namoz o'qimasdan yurdik. Endi nima olardi biz o'qiganimiz? Yoshlikda yozilgani toshga yozilar ekan, qarigandagi qumga deylar ekan, nima bo'lardi endi? Hech kim Alloh taolaning rahmatidan noumid bo'lishga haqqi yo'q. Hech kim, hech kimni Allohning rahmatidan noumid qildirishlikka ham haqqi yo'q. Xulosamiz Alloh taolo nima deydi? Ey Muhammad, mening o'z jonlariga jinoyat qilgan, turli gunoh ma'siyat qilgan bandalarimga ayting, Allohning rahmatidan noumid bo'lmangiz. Albatta Alloh o'zi xohlagan bandalarining barcha gunohlarini mag'firat qilur. Alloh albatta uning o'zigina mag'firatli mehribondir. O'zlarini, nafslarini gunoh qilishida isrof qilib yuborgan bandalarimga aytingki, shular ham meni rahmatimdan noumid bo'lmasin. Gunohni isrof qilib tashlagan bandalar noumid bo'lishi kerak bo'lmasa, siz bilan biz qanday noumid bo'lishimiz kerak? Parvardigorimiz Vodud, Rahmanur Rahim, G'afurur Rahim bo'lgan zot. Banda Allohga shirk keltirmasdan kelar ekan, albatta Alloh taolo mag'firat qiladi. Bu oyatlarni eshitarkan siz qalbingizda bir umid paydo bo'ladi. Va rahmati vasiya kulli shay. Meni rahmatim barcha narsani qamrab olgan. Quyida mana shunday bir Allohning rahmatidan umidimizni ziyoda qiladigan hadis hudusiga quloq solamiz. Bu hadisdagi rahmatdan kattaroq rahmat qayerda bor? Alloh taolaning avf qilishligidan kattaroq avf qayerda bor? Alloh taolo deydi: "Kim bitta hasanat bilan kelsa, unga 10 ta hasanatni ajri beriladi yoki ziyoda qilib beraman." Kim bitta xato kamchilik bilan kelsa, bitta xato kamchilikni jazosi bitta jazo yoki kechirib yuboraman deyapti Alloh taolo. Kim menga bir qarich yaqinlashsa, men unga bir ziro yaqinlashaman. Kim menga bir ziro yaqinlashsa, bir bog' yaqinlashaman. Agar banda men tomonga qarab yurib kelsa, men unga qarab yugurib boraman. Agar yer yuzini gunohga to'ldirib kelsa, lekin menga shirk keltirmasa yo'luqsa, yer qobig'i to'ldi rahmatim bilan chiqaman deydi. Bundan keyin rahmatdan qanday qilib umid qilmaymiz? Gunohni isrof qilib tashlagan bandalarga rahmatimdan umid bo'lma deyapti. Endi shirk keltirmagan bo'lsanglar, rahmatim bilan chiqib ketib olaman degan bo'lsa, biz qanday umidvor bo'lmaymiz? Jobir roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisda arobiylardan biri kelib aytdiki, "Ya Rasululloh, ma mujibatan?" Ya Rasululloh, ikkita vojib qiluvchi narsa nima deb so'radi. Rasululloh javob berib aytdiki, Man mata la yushrik billahi shay'an dakhala al-janna va man mata yushrik billahi shay'an dakhala an-nar. Kim Alloh taolaga shirk keltirmasdan o'tsa, jannatga kiradi. Kim Allohga shirk keltirib o'lsa, do'zoxga kiradi dedi. Mana shu ikkita vojib narsa. Tavhid jannat, shirk do'zax degani. Shirk deganda biz faqat bir daraxtga sig'inishlik, toqqa sig'inishlik yoki yulduzga sig'inishni tushunmaylik. Shirkni turlari ko'p. Alloh taoloda o'zidangina so'raladigan joyda ruhlarni qo'shib qo'ysak, qurbonlikda olib chiqib turib, o'yaga olib chiqib so'yib, mana joyga olib borib atab so'yib, falon joyga latani daraxtga ilayotgan bo'lsa, shu ham shirkni turlaridan. Alloh taoloning o'zidangina so'raladigan narsaga boshqalarga murojaat qilinsa,
Alloh taolo uchungina qilinadigan ishda boshqalarni ham qo'shib qo'ysa shirk bo'ladi shu ham. Demak, tavhid jannat yetaklaydi. Shirk dozoq yetaklaydi. Muaz ibn Jabal roziyallohu anhu Rasulullohdan eshitib umr bo'yi berkitib kelgan hadis haqida gaplashamiz. Muaz ibn Jabal bu hadisda vafot qilguncha birovga aytmagan edi. Bu qanday hadis edi? Biz hozir Allohning rahmatiga umidvor qiladigan hadislar oyatlarni o'qiyapmiz. Nabiy sallallohu alayhi vasallam ana shu markabini minib ketar ekan Muaz ibn Jabalni orqasiga uchqashtirib olgan edi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam ya Muaz dedilar. Labbayka va sa'daka ya Rasululloh dedi. Payg'ambarimiz ey Muaz dedi. Labbayka va sa'daka ya Rasululloh dedi. Ey Muaz dedi. Labbayka va sa'daka ya Rasululloh. Nimaga uch marta qaytaryapti? Ya'ni ey Muaz, men hozir shunday so'z aytamanki, eslab qo'ying. Shu ma'no borada. 3-chi marta labbayka ya Rasululloh deganidan keyin aytdiki, ma min abdin yashhadu an la ilaha illalloh va anna Muhammadan abduhu va rasuluhu sidqan min qalbihi illa harramahullohu alannar. Ey Muaz, qaysi bir banda sidqidildan chin ko'ngil bilan ixlos bilan Allohning yakkaligiga guvohlik bersa, Muhammadni Allohning payg'ambar ekaniga guvohlik bersa, Alloh taolo uni jahannamga yuzini harom qildi dedi. Ishonib aytayapsizlarmi birodarlar? Chin ko'ngildan aytayapsizlarmi? Xursand bo'linglar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam jahannam bunday bandalarga harom bo'ladi dedi. Bundan keyingi qanaqa bir bashorat bor? Bundan ulug' qanday xushxabar bor? Shunda Muaz ibn Jabal xursand bo'lib ketdi, aytdiki, Rasululloh, odamlarga aytaymi dedi, xursand bo'lib qolishadi dedi. Aytib qo'ysangiz, odamlar shunga suyanib amal qilmay qo'yishamikin dedi. Shuning uchun Muaz ibn Jabal umrini oxirigacha shu hadisni aytmadi. Lekin o'lim soatlari yaqin bo'lgan paytda shu hadisni ko'rgazim olib ketib qolib, ilmni yashirgan bo'lmaydi, umrini oxirgi soatlarida aytdi. Zo'r ekanda. Zo'r ekanda. Chin ko'ngildan ashhadu alla ilaha illalloh, ashhadu anna Muhammad rasululloh desa, men dozoqga tushmayman ekan. Kecha hadis eshitdim. Yo'q birodarlar. Bunga iymon keltirgan, bunga ishongan odam albatta amal qiladi. Badrda qatnashgan 314 ta sahoba. Qolgan tirik Badr tugagandan keyin g'azovati. Tirik qolgan sahobalarga Alloh taolo ey amalu mashiyatum qad g'afartu lakum. Ey ahli Badr, endi Badrda qatnashdinglar, xohlagan ishlarni qilinglar. Hamma gunohingizni kechirdim dedi. Ya'ni necha yil umri bo'lsa, nima ish qilsa Alloh taolo kechiraman dedi. Shu bandalar yotib olishdimi? Yo'q. Avvalgidan ko'ra jiddiyroq bo'lishdi amalda. Demak, siz bilan bizga mana shunday bashorat aytilindimi? Endi amalda jiddiyroq bo'laylik. Agar kishi faqat Allohning rahmatiga suyansa, gunohlardan ehtiyot bo'lmay qo'yadi. Doim gunohda ish yurib qoladi. Bari meni kechiradi deb, yomonlikni ustida joni chiqib ketsa, jahannamga ketadi. Chunki Rasululloh, sizlardan bir kishi bir umr jannat amalini qilib yuradida, kitob o'zib ketib, bitta gunoh tusa Alloh taolo jonini oladi. Demak, bu bashorat hadislari bizni qanday ko'nimizni ko'tarsa, shunchalik sov amalni qilishlikka undashligi lozim bo'ladi. Qala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ashhadu an la ilaha illallah wa anni Rasulullah la yalqahu bihima abdun ghayra shakin fa yughjab anil nar. Ashhadu an la ilaha illallah wa anni Rasulullah. Qaysi banda mana shu ikkita kalima bilan shak keltirmagan holda Allohga yo'liqar ekan, Alloh taolo albatta bu bandani jahannamdan o'zi ehtiyot qiladi dedi. Bu hadislar, bu oyatlar siz bilan bizni oxiratdan bo'lgan qo'rquvimizni ziyoda qiladi. Alloh taolaning rahmati bo'lgan umidimizni ziyoda qiladi. Biz albatta gunohkormiz. Hech kim gunoh qilmayman deya olmaydi. Kullu buni odami xato undagan Rasululloh. Odam bolasi bor xato qiladi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Laula annakum la tutnibun, la xalaqallohu xalqan yuznibun fayastagfirun fayaghfiru lahum." Aw kama qala Rasululloh. Agar sizlar deyapti Rasululloh, gunoh qilmay qo'ysanglar, Alloh taolo sizlarni yo'q qilib bir xalqni yaratadi. Ular gunoh qilib tavba qiladi deydi. Alloh taolo gunohlarni kechiradi deydi. Biz begunoh bo'la olmaymiz. Alloh taolo biz gunoh qilib kechirim so'rab Allohning ulug'ligini, o'zimizni xorligimizni tan olishimizni xohlaydi. Modomiki shu sifat bizda bo'lar ekan, Alloh taolaning rahmatidan umidvor bo'lamiz. Allohni faqat rahmatigagina suyangan kishi amallarda sus bo'lib qoladi. Alloh taolaning faqat azob haqida aytilgan va'idlarga quloq solgan kishi noumid bo'lib qoladi. Lekin mo'min odamning qalbi
Mu'min odamning qalbi rahmatdan umid, azobidan qo'rquv bilan doim